Mana bizda hammasi qonuniy bo'ladi. Xitoy fuqarosi Xuanning garantiya qog'oz, bugungi число, mana pasport qo'llanmasiga yozib beradi. Shu qog'oz va shu video dokument bo'ladi 1 yillik kafolat uchun. Xudo xohlasa, bu 1 yil emas, 10 yil ishlab beradi. Thank you. Anunga ham. Hozir ikkita model. Полуфабрикат uchun ayollar bor, mard bo'lib, sitir. Chorsuga hozir olib boramiz. Ikkita model. Mana bunisiga yozdirib bering, aka. Farqi yo'q, ha. Mana. Ikkita modelni olib boramiz полуфабрикат uchun. Shu bu шоковый hisobida, bu морозилка +10 dan -35 gacha. Bu rosa talamon bo'lyotgandi, shu ayollarga nasib qildim mana. Mana bizda доставка miz bor. Pay, xon qilib tashladigan shu to'g'ri. Qani, olib keling 2 metrlik haybatni, haybatni. Mahmudni. Xo'sh, mana bu Chorsuga, полуфабрикат chilarga, ayollarga доставка. Odatda. Mana. Ketdi, 2 metrlik boshqa qolmadi. Между прочим, mabodo kimgadir qiziq bo'lsa, 2 metrlik qolmadi, 2 kiloligi bitta qoldi. Shunaqa. Olib kirdik, topshirdik, lekin gapga tinmaydi ekan bu ayollar borku. Ko'rinishlari ham yarim mahsulot baribir hozir modada ekan. Qilish kerak ekan.